Farzandlarimiz bizlarga berilgan ne'mat bo'ladi. Farzand ota-onasiga berilgan ne'mat. Ota-onasi u ne'matni ikrom qilsin. Ne'matni hurmatini joyiga qo'ysin va ularni odobini go'zal qiling dedilar. Ularga yediring, ichiring, kiyintiring, quring demadilar. Chunki uni demasalar ham qilamiz. Ota-onaning tabiatiga u narsa solib qo'yilgan. Alloh taolo ota-onaning tabiatiga solib qo'ygan. Qur'oni Karimda farzandlarga ogohlantirish bo'ldi, ota-onangning xizmatini qil, duosini ol, yaxshilik qil. Lekin birorta oyat karimada bolalaringizga yaxshilik qiling demadi Alloh. Chunki demasa ham qiladi. Farzandlarga ota-onaga ihson qilishga buyurildi-yu, ota-onaga farzandga ihson qilishni buyurilmadi. Chunki buyurilmasa ham qiladi. Farzandni tarbiya qilish juda og'ir, mushkul ish, juda og'ir lekin u xizmatdan o'zini chetga olishlik ham juda katta xato bo'ladi. Menga nima? Degan darddan uzoq bo'lishimiz kerak.